Hammaga salom, bolalar. Bugun biz Robloxda bunday бомж ekanmiz. Hozir mana bu odam qo'ydim. Oldiga borasizlar. Shuni ustiga yursanglar, pul beradi. Shunaqa odam ko'pgina bizga ishlab turish uchun olishimiz kerak. O'yinni o'ynamoqchi bo'lganlar, kommentga yozib qo'yaman nomini, kirib ko'rib olaveradi. Hop, bu yerga kelsak, bu yer 75 dollarga biznes bakon nomli odam bor ekan, shundan sotib olamiz. Keyin bundan bitta sotib olamiz. Bu yerga qo'yamiz. Hammasi pul ishlasa, bizga katta katta foyda. Bu sekundiga 3000 topar ekan. Yaxshi, biz 3000 topsa sekundiga. Hammasidan uchtadan qo'yib oldik. Pulni olamiz. U ancha muncha pul to'pladi, deyarli 500 ming. 500 mingdan ham oshdi. Vallahi kechirasizlar, biroz hayajonlanyapman, chunki birinchi marta video qo'yishim. Shuning uchun kechirasizlar. Ko'proq beradigandan bitta olib qo'yamiz. Qiz bola ekan. O, ancha muncha ko'p bo'lar ekan. Bu qaranglar, pulni tezlanish. Shunchalik tez ko'payyapti bularga. Shunchaki jannat makon pul ko'payishi. Boramiz, yana bitta zo'rrog'ini sotib olamiz. 3,5 k ekan. Keling, ungacha biz mana biror yerda Play degan joy nima ekan? Bu yerda hamma narsa Robloxda ekan. O'yinda unchalik ko'p odam o'ynamayapti, lekin Robux degan joyda. Rus qiladigan bo'lsa, mana bu yoqqa kelasizlar. Bu yerda sotish, boyagi pul beruvchi odamni pakonlar. Bu yoq Robux donat qilishinglar mumkin. Har xil, xullas, boyaginday bakonlar, ya'ni anaqa odamchalarni olsanglar bo'ladi. Yerga qaytamiz. Bu yer rebirth qilsa ham bo'lar ekan. Hozir birinchi o'rinda pulni olamiz. 3 ancha yana pul kerak, yetsa yetarmikin? Yoki 350 gamidi? 305 ga. Bo'ldi, endi yetadi. Keyingisini olamiz. Bizning maqsadimiz shu yerda bugun hammasini olib desam ishonmanglar. Mana shu ninjagacha olamiz. Videomiz mana shu millionergacha olamiz. Keyin ikkinchi qismi chiqadi. Millionergacha ola olaman. Millioner ancha pul ko'p bo'lar ekan. Force bu nima? Ha, bu qavat. Agar o'yinga kirdinglar deylik, uylari qavatini, ya'ni 2-3 qavat qilmoqchi bo'lsanglar, mana Force'ga kirasizlarda. Bu yerda bu degan 10 k deydi, bu 10 k bo'lishi kerak. Kiraversanglar. Reverse qilish uchun nima kerak? 20 k pul kerak. Voy voy. Reverse'ga ancha muncha pul kerak ekan. Hozir bolalar ancha muncha pul to'plagandan keyin mana bu narsani yoqaman, pauza qilib turaman. Ketib qo'yasizlar, keyin ikkinchisini olayotganda ay yo'q, hozir qilmay, boshdan oxiriga ko'radi shu oxiri. Ular shaqillab keladi. Shunaqa kanalimda yana videolar chiqadi. Kanalimda birinchi video bu. Eng birinchi qo'ygan videom shu. Ha, aytgancha bular obuna, like bosib qo'yinglar. 1 kga oz qoldi. Like bilan obuna bo'lsa, 1 kda stream qilaman. Inshaalloh streamda Minecraft, PUBG, Free Fire, Roblox istagan o'yinlar yozsangiz, shularni o'ynashga harakat qilaman. PUBG o'ynaganlar bo'lsa, nomini kommentariyaga yozib keting, yo bo'lmasa istasanglar shu nima Roblox nomerlar yozib ketinglar. ID anavi PUBG desanglar, IDlar yozinglar. Free Fire shunga o'xshash narsalari. Shunga omad tilasa PlayStation olaman, birga o'ynaymiz. 99 yoki Brainrotlar, Steal Brainrot shunga o'xshash har o'yinlar o'ynaymiz. Video yoqqan bo'lsa like bosib obuna bo'linglar. Hali ikkinchi qismi ham bor.